yaramutgach materiallarning asosiy kattaliklari, ya'ni uning xossalarini tushuntirib berish uchun biz nimalarni bilishimiz kerak? Bunda birinchi navbatda taqiqlangan soha kengligi. Bu ko'p narsani aniqlab beradi, ularning optik xarakteristikalarini birinchi navbatda tushuntirib beradi. İkinci solishtirma elektr o'tkazuvchanligi va solishtirma elektr qarshiligi. Demak, yaramutgach materiallardagi tok tashilish mexanizmlarini to'g'ridan-to'g'ri tushuntirib beruvchi parametr hisoblanadi. Keyingisi zaryad tashuvchilari konsentratsiyasi va zaryad tashuvchilari harakatchanligi va oxirgisi effektiv massa. Bular albatta shartli ravishda bu sonlarni yana qiymatlarni yanada kengaytirishimiz, ko'paytirib gapirishimiz mumkin, no asosiysi mana shular hisoblanadi. Endi quyidagi siz ko'rayotgan tablitsada demak yarim o'tkazgich materiallarning eng muhim xossalari va eng asosiy yarim o'tkazgichlar berilgan. Mana ko'rishimiz mumkin, bu yerda jadvalda elementar yarim o'tkazgichlar uglerod, germaniy, kremniy, mana 4-chi guruh elementi karbid, kremniy, 3-chi, 5-chi guruh elementlari mana bu bor, fosfor, galiy, mana gali surma, gali fosfor, gali mishak, indi fosfor berilgan. Keyingi bandni qaraydigan bo'lsak, mana taqiqlangan soha kengligi band up 300 kelvindagi va 0 kelvin temperaturalaridagi taqiqlangan soha kengliklari berilgan. Misol uchun Germaniyani olib qaraydigan bo'lsak, bu 0 kelvin temperaturada, absolyut 0 temperaturada bu temperatura bilamiz, barcha mikrozarralar ham harakatdan to'xtaydi. Bu paytda Germaniyaning taqiqlangan soha kengligi 0.74 elektron voltni tashkil qiladi. Temperatura oshishi bilan yarim o'tkazgichlarda taqiqlangan soha kengligi chiziqli ravishda kamayib boradi va 300 kelvinda masalan Germaniyada 0.66 elektron voltga teng. Asosiy material kremniyda mana 0 kelvin temperaturada 1.17 elektron volt, 300 kelvin temperaturada 1.12 elektron volt. Boshqa materiallarni ham ko'rishimiz mumkin. Ikkinchi asosiy xarakteristika bu harakatchanlik, mobility. Mana ko'rishimiz mumkin, elektronlar va kovaklar. Nimaga? Demak, yarim o'tkazgichlarning metallardan farqi, metallarda elektr tokini faqat elektronlar tashiydi. Yarim o'tkazgichlarda elektr tokini erkin elektronlar va kovaklar tashiydi. Kovak bu bo'sh qolgan joy, elektron borib o'tirishi mumkin bo'lgan joy. Elektron bu erkin holatda atomdan uzilib, tashqi qobiqdan uzilib erkin holatga o'tgan, ya'ni valent sohadan o'tkazuvchan sohaga o'tgan elektron hisoblanadi. Endi xususiy yarim o'tkazgich bo'ladigan bo'lsa, bu holatda elektron va kovaklar konsentratsiyasi o'zaro teng bo'ladi. Agar N tipli yarim o'tkazgich bo'ladigan bo'lsa, unda donor yarim o'tkazgichlar deb aytamiz va ularda asosiy zaryad tashuvchilar elektronlar hisoblanadi. Agar P tipli yarim o'tkazgich bo'ladigan bo'lsa, bu holatda ularda asosiy zaryad tashuvchilar kovaklar hisoblanadi va bular akseptorlar deb aytamiz. Mana masalan, kremniy uchun elektronlarning harakatchanligi 1500 santimetr kvadrat volt sekundga teng. Kovaklarning harakatchanligi 450 santimetr kvadrat bo'lingan volt santimetrga volt sekundga teng. Endi bu yerda ko'rilgan zona nazariyasi I va D. I va D bu nima degan? Bu to'g'ri o'tish sohaga ega yoki to'g'ri bo'lmagan o'tish sohaga ega. Agar biz tashqi ta'sir beradigan bo'lsak, masalan, yorug'lik ta'sirida yarim o'tkazgichlarda generatsiya protsesslari bo'ladigan bo'lsa, o'sha generatsiyaning to'g'ridan-to'g'ri bo'lishi va to'g'ri bo'lmasligiga asosda tushuntirilgan. Keyin undan keyingisi asosiy parametrlardan birisi kattaliklar, bu effektiv massa. Biz odatiy massadan bu farq qiladi. Bu aynan elektronlarning o'sha o'tkazuvchanlik sohaga o'tishi va tok tashida qatnashishidagi o'zining energiyasidan kelib chiqib hisoblaniladigan massa. Bu odatdagi o'zining massasidan katta bo'lishi yoki kichik bo'lishi mumkin. Demak, mana keyingi varoqda davom etadigan bo'lsa, keyingi slaydda 2-chi, 4-chi, 6-chi guruh elementlari, 4-chi va 6-chi guruh elementlari va bu yerda I nima? To'g'ri zonali bo'lmagan o'tkazgichlar tuzilishga ega bo'lgan yarim o'tkazgichlar, D to'g'ri zonali tuzilishga bo'lgan ega bo'lgan yarim o'tkazgichlar. Aynan mana kremniy materialni ko'radigan bo'lsak, I tipidagi, ya'ni bu to'g'ri bo'lmagan o'tishlarga ega bo'lgan yarim o'tkazgich materiallar hisoblanadi. Shuning uchun hozirgi paytda kremniy materialdan ko'ra solinish elementlar ishlab chiqarishda 3-chi, 5-chi guruh elementlari asosidagi materiallardan foydalanishga urg'u berilmoqda. Sabab ular yorug'likni tezroq sezadi, to'g'ridan-to'g'ri o'tish xususiyatiga ega va effektivligi yuqori solinish, quyosh elementi olish imkoniyati oshadi. Ana bu yerda ko'rsatilgan, demak, yarim o'tkazgichlar taqiqlangan soha kengligiga qarab
biz ularning spektral xarakteristikalarini aniqlashimiz mumkin. Agar taqiqlangan soha kengligi kichkina bo'ladigan bo'lsa, masalan 0.15, 0.16 yoki 0.7 elektron volt bo'ladigan materiallar, bular asosan IK sohalarini, ya'ni infraqizil sohalarni sezadi oq yorug'lik tarkibidagi. Endi taqiqlangan soha kengligi 1.5 elektron voltdan 3 elektron voltgacha bo'lgan yarim o'tkazgich materiallar, masalan, galiy fosfor, galiy arsenid materiallari, bular asosan ko'zga ko'rinadigan qismini yutadi oq yorug'likning. Undan katta bo'lgan taqiqlangan sohaga ega bo'lgan yarim o'tkazgich materiallarimiz, masalan, sinksera, sinkselen materiallari, bular demak, aynan ultrabinafsha sohadagi yorug'likni o'ziga yutadi va katta miqdorda energiya o'ziga qabul qilib, katta miqdorda ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Agar biz infraqizil sohadagi ishlaydigan sezgir qurilmalardan foydalanmoqchi bo'lsak, unda o'sha sohaga mos keladigan yarim o'tkazgichlardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Agar biz ultrabinafsha sohada ishlaydigan prebor yaratmoqchi bo'lsak, u holatda o'sha sohaga mos keladigan yarim o'tkazgich materiallardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun mana shu ekranda ko'rinayotgan rasm bu eng asosiy bizga yarim o'tkazgichlar haqida to'liq ma'lumot beradigan manba deyishimiz mumkin.